ustoz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam er kishining haqqi shu qadar kattaki agar uning badani yiring bo'lsa va ayoli yalab tozalasa ham erining haqqini ado qilolmaydi deganlarmi bu hadis bir eshitishda ayol kishiga og'ir botar ekan bu degani er xohlaganini qiladi xotini faqat itoat qilish shart deganimi bismillah vassallotu vassallam ala rasulloh albatta bunaqa hadis kelgan lekin bu hadisni tushunish kerak nima o'rinda aytilganligini buni hurmat qilish uchun haqqini ado qilish ma'nosida aytilingan narsa ya'ni bu deganiki er xotinini ustiga chiqib tepalasin bilganini qilsin sudrab ursin sochidan tortib qo'lini uh, biqinini sindirsin degani emas bu ya'ni bu degani hamma bitta hadisni eshitganimizda uni o'sha joyini mana bu shuncha haqqi bor ekan deb o'shani ushlab olish emas bu deganiki o'sha xotinni ustida erni haqqi kattaligini aytilyapti va xuddi o'z o'rnida xotinlarga yaxshi muomala qilish eng rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafot etish paytlaridagi hajjatul vadodagi vasiyatlari ayollarga yaxshilik qilinglar deb vasiyat qilib ketmadilarmi masalan rasulullohni o'zlarini muomalalari masalan ayollarga ular zaifa sizlarni oldlaringda asira ular ularni yaxshi yediringlar yaxshi kiydiringlar ma'ruf bilan qilinglar yaxshi muomala qilinglar deb aytmadilarmi masalan ya'ni bu ikki tomonga ham aytilgan gaplar bor siz bisalan bir tomondagini eshitib olib turib narigi tomonga qarab turib bunga og'ir botdi deyishingiz to'g'ri bo'lmaydi e, shariatda biz komilligicha biz qarashimiz kerak bu yerda hozir aytiligan narsa ayollar ustidagi erini haqqi erni haqqi shunchalik kattaki agar mabodo deb farazan shunday bo'lsa ham o'zi aslida shar'an u narsa e, masalan qon yering oqib turgan bo'lsa til bilan tozalashi bu shar'an halol emasku masalan u najosat narsani tozalash til bilan tozalanmaydiku masalan to'g'rimi agar mabodo shunday bo'lsa ham deyilgan bu mabodo shunday bo'lsa ham deyilgan ya'ni bu deganiki haqqi kattaligini ifodalash uchun aytilngan narsa buni to'g'ri tushunish kerak vallohu alam